Tezkor xabar. O'zgidromet dam olish kunlari O'zbekiston hududida qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Ma'lumotdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va albatta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like tugmasini bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'ldingiz. Dam olish kunlari respublika bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqatgina shanba kuni tog'oldi va tog'li hududlarda ba'zi joylarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. O'zbekiston bo'yicha havo harorati kechalari 11-16 gradus, kunduz kunlari esa 27-32 gradus atrofida bo'lishi saqlanib turadi. Bugun Samarqand va Jizzax viloyatida kechki tomon ba'zi joylarida biroz qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Harorat kunduzi 27-32 gradusdan oshmaydi.